Turon teatr jamoasi, xususan 2 darajali diplom bilan Hayit Mahmatov Shamshod taqdirlanadi. Lekin qarang, Farzona sizlarning familiyalaringizni aniq berganman. 2 darajali diplom bilan Mansurov Asror taqdirlanadi. Zilolam berganman. 2 darajali diplom bilan 2 darajali diplom bilan Tog'ay Murodov Shohjahon taqdirlanadi. 2 darajali diplom bilan Abdusalomov Alisher taqdirlanadi. Har biringizga omad tilaymiz. Hayotdagi muvaffaqiyatingiz faqat va faqat oldinga qarab ketaversin. Ana endi bitta chiroyli fotosuratga tushib qo'yamiz. Keling. Hamma qarab turadi, faqat kameraga bolajonlar, bolalar. Kameraga. Bolajonlar kameraga, mana kamera to'g'rimizda. Ukajon, uka, kameraga. Xo'p. Rahmat kattakon.